Assalomu alaykum hurmatli kanalimiz a'zolari, hurmatli obunachilar. Siz bilan yana har doimda YouTube'dagi Sardorbek o'z kanali. Do'stlar, bu ajoyib videorolik hamma kommentariylarda, izohlarda so'ragan ajoyib videorolik. Xo'p, bugungi sanamiz 13-noyabr haftaning juma kuni do'stlar. Bugun siz bilan Surxondaryo viloyatidan sotiladigan havo chakman man markali o'sha yuk mashinalarining narxini ko'rib chiqamiz. Albatta, bugun o'sha havoni yangilari bor, remont talablari ham bor, o'sha man yuk mashinalarini ham har xildan bor. Xullas, hammasini videorolik davomida ko'rishingiz mumkin. Albatta, sizdan bir iltimos, videoni sanalarga e'tibor qiling. Albatta, videomiz chiqqaniga anchagina vaqt bo'lgan bo'lsa, sizdan iltimos, o'sha ekrandagi nomerlarga qo'ng'iroq qilib bezovta qilmang egalarini. Albatta, videoni chiqqaniga ancha vaqt bo'lgan bo'lsa, demak, siz ko'rgan texnikalar sotilib ketgan bo'lishi mumkin. Shuning uchun har doim yangi videoroliklarni ko'rishni tavsiya qilaman. Yangi videoroliklarni o'tkazib yubormaslik uchun esa kanalimizdagi mana bu podpisatsiya, obuna bo'lish tugmasini bosib, qo'ng'iroqchani ham yoqib qo'ying do'stlar. Xullas, ajoyib videoroliklar chiqarishdan to'xtamaymiz. Bugungi videorolikni Surxondaryo viloyatidan sotiladigan havo man yuk mashinalarining narxlarini ko'ring. Videomizni yoqsa like bosing, bitta fikrni kommentariyada yozing. Qani do'stlar, ketdik videoni ko'ramiz. Bir dodagan like bosib, bitta chiroyli kommentariyani yozib, videoni ko'rishni boshlagan har bir kanalimiz a'zosiga alohida rahmatimni aytaman. Birinchi sotiladigan havo ishlab chiqarilgan yili 2013-yilda ishlab chiqarilgan ekan, hozirda Surxondaryo viloyati Termiz shahrida bortli mashinani holati a'lo darajada ishlab turibdi, faqatgina olib ishlatish kerak. Ajoyib texnika. Sostoyanasini o'zingiz ko'rib baho berishingiz mumkin. Ushbu texnikaning narxi egalari tomonidan 550 million so'm deb aytilmoqda. Albatta, yana realni oladigan klientlar bo'lsa, yana kamroq narxidan kelishtirsa bo'ladi. Marhamat, qiziqadiganlar bo'lsa, ekrandagi nomerlarga bog'laning, savdolashing, sotib oling. Marhamat do'stlar. Navbatdagi sotiladigan havo. Xo'p, yil 2013-yilda chiqqan, hozirda Qumqo'rg'on tumanida samosval. Xo'p, mashina bir qo'l deyilibdi, holati idealni, sostoyanasi idealni deyilibdi. O'zingiz ko'rib texnikaga baho berishingiz mumkin. Holati yaxshi, hamma joy ishlaydi. Ushbu texnikaning narxi egalari tomonidan 480 million so'm deb aytilmoqda. Albatta, yana narxini kelishtirsa bo'ladi, faqatgina realni oladigan xaridor kerak. Do'stlar, qiziqadiganlar bu savolingizda ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqing, barcha qo'shimcha ma'lumotlarni oling, savdolashing, sotib oling. Marhamat. Navbatdagi sotiladigan ajoyib havo yili 2019-yilda ishlab chiqarilgan, hozirda Denov tumanida. Xo'p, o'sha xaladillik qilib taqlab chiqilgan, hamma joy ishlaydi. 10 tonnagacha yukni oladi. 2019 yili probeg 67 000 km'de yurgan. Holatni o'zingiz ko'rib baho berishingiz mumkin. O'sha xaladillik qilingan, ko'plab mashinalarga qiziqadi. Bu texnikaning holatini ko'rishingiz mumkin. Narxi 414 million so'm deb aytilmoqda. Barcha qo'shimcha ma'lumotlarni ekrandagi telefon raqamlari orqali olishingiz mumkin. Marhamat, ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqing, savdolashing, sotib oling. Navbatdagi sotiladigan havo yili 2008-yil Termiz tumanida samosval. Xo'p, 25 tonna 6 qavrg'alik gaz yangi qo'yilgan, balonlar uchtasi yangi, rangi qizil. Xullas, narxi, ushbu texnikaning narxi 362 million so'm deb aytilmoqda, lekin mashinaning sostoyanasi anchagina yaxshi. Narxidan yana o'tib beriladi, faqatgina realni oladigan xaridor kerak. Do'stlar, qiziqadiganlar bo'lsa, ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqing, savdolashing, sotib oling. Marhamat. Davom etamiz do'stlar. Man yuk mashinalariga qiziqadiganlar juda ham ko'p. Albatta, bittagina like, kommentariyani izohlarda kutib qolaman. Xo'p, man yili 2016-yilda ishlab chiqarilgan, hozirda Termiz shahrida bortli. Texnikaning holatiga o'zingiz ko'rib baho berishingiz mumkin. Balonlarning holati yangidek, sostoyanasi yaxshi, hamma joyi ishlaydi. Ajoyib texnika. Narxi, ushbu texnikaning narxi egalari tomonidan 311 million so'm deb aytilmoqda. Albatta, yana kamroq o'tib beradi, faqatgina realni oladigan xaridor kerak do'stlar.
Marhamat, o'rangizda qiziqadiganlar bo'lsa, ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqing, barcha qo'shimcha ma'lumotlarni oling, savdolashing, sotib oling. Marhamat. Navbatdagi sotiladigan yana bitta man. Yili 2013-yilda ishlab chiqarilgan ushbu texnikani hozirda termiz sharti samosval holatini o'zingiz ko'rib baho berishingiz mumkin. Texnikani sostenasi anchagina yaxshi yurib turibdi. Xo'p, ushbu texnikani narxi egalari tomonidan 310 million so'm deb aytilmoqda. Albatta, yana kami bor, o'tib beriladi. Realni oladigan xaridorlar bo'lsa, marhamat, ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqing, savdolashing, sotib oling. Marhamat do'stlar. Davom etamiz do'stlar. Navbatdagi sotiladigan man yuk mashinasi yili 1994-yilda ishlab chiqarilgan, hozirda Denov tumanida. O'zingiz texnikani holatiga ko'rib baho berishingiz mumkin. Balonlarning holati anchagina yaxshi, hali ancha yuradi. Sostenasi yaxshi yurib turibdi, faqatgina olib haydash kerak. Ushbu texnikani narxi egalar tomonidan 124 million so'm deb aytilmoqda. Albatta, yana kam bor, faqatgina realni oladigan xaridorlar kerak. Marhamat do'stlar, realni oladigan xaridorlar bo'lsa, ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqing, savdolashing, sotib oling. Marhamat. Navbatdagi sotiladigan man. Yil 2017-yilda ishlab chiqarilgan Denov tumanida bortli ishga tayyor o'zini radnoy probegi 105 000 km yurgan. Xo'p, texnikani holati ajoyib, faqatgina olib haydash kerak. Ushbu texnikani narxi egalari tomonidan 549 million so'm deb aytilmoqda. Albatta, yana do'stlar, kami bor, o'tib beriladi. Faqatgina realni oladigan xaridor kerak. Marhamat do'stlar, qiziqadiganlar bo'lsa, ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqing, savdolashing, sotib oling. Davom etamiz do'stlar, bizni video roliklarimizni bir donagina like va chiroyli kommentariya bilan qo'llab-quvvatlashni unutmang do'stlar, chunki like bu videoni tarqalish uchun yordam beradi. Like bilan bizni qo'llab-quvvatlang. Navbatdagi sotiladigan man indiski yili 2013 Denov tumanida samosval. Holatni o'zingiz ko'rib baho berishingiz mumkin. Ajoyib. Balonlarning holati yangidek, hali anchagina xizmat qiladi. Ushbu texnikani narxi egalari tomonidan 390 million deb aytilmoqda. Albatta, hech kim do'stlar aytgan narxga sotmaydi. Bu bozor bemalol savdolashib ko'rsa bo'ladi. Xo'p, do'stlar, qiziqadiganlar uchun ekranda telefon raqamlarini qoldiramiz. Hoziroq qo'ng'iroq qilib, savdolashib sotib olishingiz mumkin. Marhamat do'stlar, ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqing, barcha qo'shimcha ma'lumotlarni oling, savdolashing, sotib oling. Marhamat.